Demek ki bana kabarda hazır koramız. Ahır geçe. Demek ki yaka pul koy değil. Hem ben koy yani. Kendisi pul koyduk. Ha, habma pul mas başka nasıl koysam mesela hoş başka nasıl koyup gidersler mi? Demek yani pul koysalar yaka. Bu yerden bir şuna kadar bilirsinler mi? İlahi energetikası vardı. Bana şu Paxtachi tumanındaki şundey tarihi abidelerge Allah hediyeti var bir eşkere elbette. Uşbu kabarını atrafı da demek yürüştü. Bu qanaqadir bir odatmi yo qanaqadir bir rimmi nima bu? Aynan ularga rahmat deyishimiz kerak. Mana shunday tarixiy obida shu kungacha saqlanib qolingan. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Samarqand viloyati Paxtachi tumanida joylashgan Dabusiya qalasiga xush kelibsizlar. O'zi Dabusiya so'zi bu fors tilidan tarjima qiladigan bo'lsak, boltaning ovozi. Va mana shu yerda o'zi tarixiy nuqtai nazardan bu juda bir eksklyuziv joy. Nimaga? Chunki aynan biz turgan joy miloddan oldin 3-asrda paydo bo'lgan joy. Agarda bu yerda arxeologik izlanishlar juda chuqur tarzda bo'lsa, yerning tagida Samarqand, qolaversa Buxorodan hattoki yoshi kattaroq bo'lgan shaharlarni yerning tagida topsa bo'ladi. Har yili bu yerga yaponiyalik arxeologlar kelib, o'z izlanishlarini may oyida o'tkazishadi. Endi bu yerda eng asosiy tarixiy obidalardan biri bu Imom Abu Bahira ota demak maqbarasi. Bu imom o'z vaqtida 1520-yilda shu yerda tug'ilib, 1594-yilda vafot etgan edi. Endi bu joy umuman rekonstruksiya qilinmagan edi o'sha paytdan boshlab, mana o'sha agarda 500 yildan ortiq bo'lgan bo'lsa ushbu maqbaraga, lekin 1817-yilda Buxoro amiri Haydar ushbu joyni rekonstruksiya qilgan. Nima uchun? Chunki umuman agarda tarix nuqtai nazaridan oladigan bo'lsa, bu maqbarani qurgan inson bu Abdulloh xon, ya'ni shunaqa bir Buxoro xoni bo'lgan Shaybani xonning ikkinchi nabirasi. Aynan ularga rahmat deyishimiz kerak. Mana shunday tarixiy obida shu kungacha saqlanib qolingan. Hozir biz ichkariga kiramiz va demak, Imom Abu Bahira otaning qabrlarini ko'ramiz. Demak, ketdik ichkariga. Ugumma, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mana hozir men bilganlarimni aytib berdim. Ya'ni, demak, Imom Abu Bahira ota haqida bu inson mana imom bo'lgan ekanlar. Mana demak, 1520-yilda tug'ilib, 1594-yilda vafot etganlar. Demak, afsuski bu inson haqida ma'lumot deyarli yo'q, to'g'rimi? Ularning farzandlari, demak, ularning demak nevaralari haqida afsuski ma'lumot yo'q. Biz buni oldin mana obunachilarga aytib o'tdim. Ushbu maqbara Abdulloh xon tomonidan, ya'ni Buxoro amiri tomonidan demak qurilgan. Bu demak Shaybani xonning ikkinchi nabirasi va keyinchalik demak o'sha rekonstruksiya ham aynan 1817-yilda Buxoro amiri Haydar tomonidan qilingan. Aytingchi, shundan keyin o'sha 1817-yildan keyin bu joy rekonstruksiya yoki bir hali yangilanish, qanaqadir bir boshqa bir shunaqa bu joyni saqlab qolish uchun birorta ishlar qilinganmi yoki yo'qmi? 14-yillarda bizimiz rayon ma'lumotlar tomonidan og'zimasi ishlar qilingan. Mana narsalar yig'ilgan, yo'llarim bor qilingan. 14-yil qilinadi. Undan keyin 2014-yil. 14-yil. Demak 2014-yil, hozir 2021-yil. Shu kungacha demak hozircha hech narsa qilingani yo'q. O'sha 14-yildan boshlab, to'g'rimi? 18-yilda yana bu ichkari tomonni remont qilganmiz. Hozirgi ko'rib turganimiz. Qabrni remont qildi, buni ichkarisi tom tomonlari remont qilingan. Tushunarli. 18-yilda. Men shu yerda ozgincha o'tirdim.
Bu yerda bir shunaqa bir bilasizlar, bir ilohiy energetikasi bor-da. Bu yerda bir odam ma'naviy oziq oladi agar kelsanglar albatta. Shu yerda albatta bir ziyorat qilasizlar degan umiddaman. Lekin shu narsani ko'rdimki, kelgan odamlar ushbu qabrni atrofida, demak, yurishdi. Bu qanaqadir bir odatmi yo qanaqadir bir irimmi, nima bu? Endi bu avliya bog'ona kirib, duoda o'qib, tamom qilib ketadigan odamlar ziyoratga aylanib, anaqa ketadi deydi. Ziyoratga aylanib, Alloh bir aziz insonman deb anaqa qilinadi. Faqat shunday. Nima deb o'ylaysiz? Bu joyni agarda, demak, bu joyga e'tibor beriladigan bo'lsa, masalan, o'sha tarix nuqtai nazaridan, axir bu tarixiy obyekt-ku, to'g'rimi? Bu xotira-ku tarixiy. Demak, turistlarni mayli chet eldan turistlar, men haligi misol uchun juda umidvor bo'lmayapman, lekin hech bo'lmasam boshqa viloyatdan, deylik, agar bu Samarqand viloyati bo'ladigan bo'lsa, hech bo'lmasam qo'shni Navoiy viloyatidan, deylik, yoki o'sha poytaxtimiz Toshkentdan, yoki vodiydan qolaversa, boshqa viloyatlardan agarda bu yerga kelmoqchi bo'lgan sayyohlarga, biz vatandoshlarga siz nima degan bo'lardingiz? Nima uchun ular kelib aynan shu joyni ziyorat qilishlari kerak? Kelsa yaxshi bo'ladi, butun ziyorat qilamiz, obod bo'ladi. Ulardan kelsa, boshqa oblastlardan kelsa ham bizlar qo'lni qo'yib kutib olamiz, nasib bo'lsa hammasini yaxshilab. Demak, agar bu yerga kelishsa, bu yerni tarixini ham o'rganib qolaversa, axir bu shahar milloddan avval 3-chi asrda paydo bo'lgan, to'g'rimi? Agarda shu yerni tagidan, agarda kelajakda kerakli arxeologik, demak, izlanishlar bo'ladigan bo'lsa, o'sha yerni tagidagi o'sha shaharni ham balkim qachondir biz ko'ramiz, to'g'rimi? Nasib bo'lsa ko'ramiz. Xudo xolasa, yoki biz nevaralarimiz ko'rishadi. Nasib bo'lsa, yaxshi bo'lsa kerak. Yaxshi niyat qilamiz. Yaxshi. Sizga katta rahmat. Ishlaringizga omad, yaxshilik ko'rish nasib qilsin. Rahmat. Biz esa hozir ushbu qabrni ko'ramiz. Demak, bundan oldin biz shu yerda o'tirdik va, demak, odamlar shu yerda mana, demak, Qur'on tilovat qilishdi va bu yerda, demak, hozirgacha o'tirgandan keyin, ziyoratdan keyin men o'yladimki, shu joy haqida sizlarga bir qisqa video rolik qilsam va xudo xolisa Samarqandga yo'lga tushsa yoki Navoiyga yo'lga tushsa, chunki Samarqand bilan Navoiyning o'rtasida bu shunaqa joylashgan bir joy. Albatta, bu joyni ham unutmagan holda bu yoqqa ham kelib ziyorat qilsanglar, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Demak, Paxtachi tumani. Esingizdan chiqarmanglar. Demak, Samarqand viloyati Paxtachi tumani. Demak, mana qabrni hozir ko'ramiz oxirgacha. Assalomu alaykum. Nimaga u yoqqa pul qo'ydinglar? Hamma qo'ygan ekan, shu qo'yib qo'ydik-da. Ha, hamma pul emas, boshqa narsa qo'ysangizlar, o'sha boshqa narsa qo'yib ketasizlarmi? Nimaga aynan pul qo'yasizlar u yoqqa? Ehson, ehson quti u yoqda-ku. Menimcha ehson qutiga qo'yganinglar yaxshi. Ha, shunaqami? Demak, bu yoqqa ham qo'yasizlar, ehson qutiga ham? Ha, mayli. Mayli, sog' bo'linglar. Ziyoratingizga qabul bo'lsin. Mayli, mayli. Sog' bo'linglar. Pastda men tushunmaydigan holatlar bo'ladi yoki men aqlim yetmaydigan holatlar bo'ladi. Shuning uchun so'rashga harakat qilaman va, demak, Hazrat Alisher Navoiyni gaplariga tayangan holda bilmaganini so'rab o'rgangan olim, o'rganib so'ramagan o'ziga zolim. Demak, hozirda duoni eshitamiz. Duoni eshitamiz. غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين shu qanotlarga hosil bo'lgan savdolarda jamiyatga payg'ambarlar xohlarga baxshin ikki odam sarvari sarvar paydo qilgan muhammad mustafa rasululloh mustafaga uning yaqin oilasiga sohib qilgan nasibdoshlik shu manzil makonda o'tgan manbaxlarga kutaga tanlab bilan xohlarga baxshin duo qilib ko'tarib o'tirgan ilohimni duo qilgan ota ona onalar yetib pishdim siz bu xohlarga baxshin zaydar jamiyat qilmasin nasib qazob qilsin alloh akbar rahmat yana bir savol bor nimaga bu yerda nonlar olib kelishadi odamlar Енді мына істі ұқтап-ұқтап алып кетті, басқа ұқтап тұр ғой. Не қылған болады? Не қылды? Оқты ұқтап алып кетті. А, ұқтып кейін алып кетеді донларды. Шүнәлі. Рахмат. Саламат болыңыз. Ұқтап алып кетті. Зияретіңізге қабыл болсын.
Demek ki, bu kabarını hazır ahır geçe kuramız. Demek bana bu demek kabar taşıken 500 yıldan aştı dese ham buladı. Yok, 500 yıldan aşken yok. Eğer de 1594 yılda demek vafat etken bu sene, demek bana 500 yıl yakın. Ama şimdi. Şimdi ne için aynen bunday narsalar qo'yilganiga yaxshi bilasizlar, ya'ni o'sha qaysi qabrlarning ustiga narsa qo'yilishini. Mana shu yerda endi menimcha mana shu Paxtachi tumanidagi shunday tarixiy obidalarga alohida e'tibor berish kerak albatta. Bu narsani faqatgina davlatdan kutib o'tirish kerak, bu narsani o'zimizdan kutishimiz kerak. Agarda siz menga o'xshagan media sohasida ishlaydigan bo'lsangiz, sizni demak hissangiz shunday joylarni ko'rsatish va yoritish. Agarda siz tadbirkor bo'lsangiz va demak ehsonga tayyorlab qo'ygan pullaringiz bo'lsa, albatta o'zingiz bilgan o'sha demak odamlarga albatta yordam berish kerak va mana shunday tarixiy obidalarni demak saqlab kelish uchun. Demak xuddi Amerika Qo'shma Shtatlarida, xuddi Yevropa davlatlarida tadbirkorlar mana shunday tarzda demak ehsonlar qilishadi. Nima uchun? Chunki tarixiy obidalarni saqlab qolish maqsadini qo'yishgan. Amerika Qo'shma Shtatlarida va Buyuk Britaniyada men yashagan paytimda deyarli davlat muzeylari yo'q. Hammasi xususiy. Nimaga? Chunki aynan o'sha biznesmenlar demak birgalikda birlashib har qanday o'sha davlatiga qarashli va umuman dunyo tarixiga qarashli bo'lgan obidalarni sotib olishga harakat qilishadi va o'z yurtida joylashgan mana shunday tarixiy obidalarni ham saqlab qolishga harakat qilishadi. Amerika Qo'shma Shtatlarining mustaqilligiga 244 yil bo'lgan holat, hattoki 250 yil ham bo'lmagan. Ular uchun 100 yillik birorta obida bu vau hisoblanadi. Nihoyatda katta bir tarixiy, demak, ma'noga ega bo'lgan joy deb hisoblanadi. Bu joy 500 yildan oshgan. Demak, biz ham mana shu joylarni saqlab qolishga harakat qilishimiz kerak. Hech esimda chiqmaydi, Londonga borganimda, Buyuk Britaniyada, u yerda, demak, ular mana tanish haligi anglichan o'rtoqlarim o'sha muzeylarda ishlaydigan reytchardi. Mana bizda har bir tarixiy obidamiz shu bir qadam bossang 200 yil, bir qadam bossang 300 yillik joylar. Biz shu narsadan faxrlanamiz deyishadi. Mana shu narsani milliy g'urur deyishadi. Menimcha bizda ham mana shu milliy g'urur bo'lish kerak, lekin qoida qilib qo'yilgan joyimiz ham bo'lish kerak. Ya'ni shu joylarni kimdir o'sha davlat yoki birorta tanishimiz yoki katta xolamiz narsani kelib, demak, o'z pullarini berib bu joylarni demak tiklashadi va bu joylarni turistik obyektga aylantiradi deb kutib o'tirmasdan, menimcha bu narsani o'zimiz qilishimiz kerak. Shuning uchun o'zimni kasbdoshlarimdan iltimos qilaman, ya'ni jurnalistlardan va blogerlardan iltimos, shunaqa joylarni yoritib ko'rsatib berishga harakat qilinglar. Kimi demak qurib yetsa, moliyaviy nuqtai nazardan ozgina bo'lsa-da, bunaqa joylarni albatta qo'llab-quvvatlab, demak shu joylarni rivojlantirishga o'z hissalaringizni qo'shishga harakat qilinglar. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rganib ketsin, faqat dislike bilan adashmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor, Mr. Otabek Times va Mr. Otabek Interview. Times kanalida siz demak ijodimi ilk namunalari va premyeralarini tomosha qilishingiz mumkin. Interview kanalida esa siz eng eksklyuziv suhbatlarni, senzurasiz bo'lgan suhbatlarni tomosha qilishingiz mumkin. Ushbu kanallarga ssilkalarni videoning tagida qoldiraman. Va bizni asosiy Mr. Otabek TV kanaliga obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, ushbu videoning tagida mana shunday qizil tugmacha bor, bepul tarzda. Unda yozilgan obuna bo'lish o'zbek tilida, rus tilida подписаться, ingliz tilida subscribe o'shani shundoqqina bosib qo'ysanglar, demak oldidagi qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ysanglar, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga o'sha xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dedim, Mr. Otabek TV kanalida va Samarqandda ko'rishganda ko'rishguncha.